Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Python darslarimiz davom etkizamiz. Hop, Anaconda distributorini ochib, Jupyter noutbukini ishga tushiramiz birinchi. Bugungi darsda nomerlar to'g'risida, raqamlar to'g'risida gaplashamiz. Hop, mana Jupyter noutbukimiz ochildi. Desktopda Python darslari degan papkamiz bor edi. Ha, mana to'rtta dars o'tgan ekanmiz. Hop, yangi Python faylini yaratamiz. Hop, buni nomini nomer deb nomlab qo'yaramiz. Bugungi mavzuimiz. Pythonda asosan 3 xil nomer turi bor, raqam turlari bor. Hop, birinchisi integer deyiladi. Bu butun son hisoblanadi. Ekranni ozgina kattaytirib olamiz ekan. Hop, bu butun son. Bularga masalan 0 dan boshlab ketaveradi milliongacha. Masalan 1 2 3 4 5 6 bular hammasi butun son hisoblanadi, to'g'rimi? Hop. Keyingi nomerni turi bu float deb ataladi. Bular o'sha data type o'zbekchasiga berilganlar turi deyishyapti yoki ma'lumot turi deb to'g'ridan to'g'ri tarjima qilsak, ma'lumot turiga to'g'ri keladi. Hop. Birinchisi integer ekan, bu butun son ekan. Float bu qoldiqli sonlar hisoblanadi. Masalan, 1.1, 7.9, shunaqa butuni bor sonlar, qoldig'i bor sonlarga float degan data type ma'lumot turini ishlatamiz. Bu ikkinchi nomerni turi, oxirgisi complex deb ataladi. Bu murakkab sonlar hisoblanadi. Murakkab son turi. Kompleksda J, J degan mana qanga harf qo'shib qo'yiladi oxiriga. Bu tasavvurdagi son mana bu J si. Endi Python ko'proq artificial intelligence uchun mo'ljallangan uchun o'sha murakkab sonlar turini ham kiritib qo'ygan. Masalan 7J qo'shimiz mumkin, to'g'rimi? 99J. Xo'p, shu uchalasi raqam yoki nomer turlari hisoblanadi Pythonda. Endi bunga example ko'raylik. Masalan, bitta o'zgaruvchi yaratsak, x deb turib, Pythonda ma'lumot turini joylash shart emas, to'g'rimi? O'zi bilib olaveradi. Masalan, 5 qo'ysam, Python bu backendda o'zi buni integerligini bilib olyapti hozir. Masalan, buni print deb turib, type x desek, mana type x, mana bu type degan funksiya mana bu x o'zgaruvchini ma'lumot turini aniqlab beryapti. Demak, bu integerdan kelyapti ekan, class integer ekan. Integer butun son o'zi aniqlab olyapti mana. Masalan, y deb turib 7.8 deb yozsak va mana bu x o'rniga y ni kiritsak, endi buni floatligini bizga ko'rsatib beradi. Pythonni foydali tomoni ham shu yerda. Masalan, Java'da mana bu yerda x ni oldiga integer deb belgilab qo'yiladi. Pythonda bu narsa shart emas. To'g'ridan to'g'ri o'zgaruvchi nomini kiritib, mana bu barobardan keyin uni valyusini, ma'lumotini kiritib qo'ysak bo'laveradi. Ho, masalan, endi kompleks uchun ham bitta nomer kiritaylik. Masalan, 7J desek, mana ko'ramiz Z ni. Mana kompleks murakkab raqamligini bizga aniqlab beryapti o'zi. Ho, bular endi oddiy example'lar. Buni tushundik. Masalan, integer kiritmoqchi bo'lsangiz, uni integerligini, butun sonligini o'zingiz bilsangiz bo'ldi. Uni butun son qilib alohida kiritish shart emas.
uyog'ini Python o'zi aniqlab oladi. Masalan, nomer deb turib, barobarlarga 77 deb qo'ysangiz, Python uni o'zi butun sonligini aniqlab oladi. Endi shunday dasturda shunday holatlar bo'lishi mumkin. Masalan, ma'lumotlar bazasi butun sonni qabul qilmasligi mumkin. Uni masalan qoldiqli songa aylantirib olishga majbur bo'lib qolish mumkin programmamiz. Shunaqa hollarda casting degan narsa bor. Bu ma'lumot turini o'zgartirish degani. Masalan, ma'lumot turini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, mana bular o'chirib tursak, masalan, mana bu 5 ni bu integer ekan, to'g'rimi? Mana bu 5 ni qoldiqli songa aylantirmoqchi bo'lsangiz, masalan, y deb turib, mana bunday float degan funksiyadan foydalanamiz, ichiga qaysi o'zgaruvchini qoldiqli songa aylantirmoqchi bo'lsak, o'shini mana bu caps ichiga kiritib qo'yamiz. Hozir mana bu y mana bu 5 ni olib 5.0 qilib chiqarib beradi bizga. Mana bu yerga print deb turib, y ni o'zini kiritsak, mana 5.0 qilib chiqarib beradi. Masalan x ni o'zini print qiladigan bo'lsak, unda bizga 5 chiqadi. Mana bu butun son, mana bu qoldiqli son bo'lyapti. Endi masalan mana bu y ni endi orqaga qaytarish kerak bo'lib qolsa, yana integer butun songa aylantirish kerak bo'lib qolsa, init degan funksiyadan foydalanasiz. O'zgartirmoqchi bo'lgan o'zgaruvchingizni kiritib qo'yasiz qavs ichiga. Masalan, hozir z ni print qilsak, bizga mana integer 5 deb chiqarib beradi. 0 ni olib tashladi endi. Nuqtadan keyingi sonni olib tashlaydi. Mana bu integerga o'zgartirib olsak. Bu ham juda oson boshqa dasturlash tillariga nisbatan. Mana oldiga shunday ma'lumot turini kiritib, caps ichiga o'zgartirmoqchi bo'lgan o'zgaruvchimizni kiritsak bo'ldi mana. Boshqa narsa yo'q. Masalan, endi buni kompleks songa o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, yana xuddi shu usuldan foydalanamiz. Yangi o'zgaruvchi kiritamiz va o'zgartirmoqchi bo'lgan raqam turini kiritib, keyin caps ochamiz. Caps ichiga o'zgartirilishi kerak bo'lgan o'zgaruvchini kiritib qo'yamiz. Masalan, 5 bo'lsa, z kiritamiz, kompleks son qilamiz mana. Kompleks son bo'lib qoldi mana. J qo'shib qo'ydim. Hop. Integer, caps ochasida c ni kiritib, mana bu yerga i ni print qilsak, shu yerda bitta eslab qolishimiz kerak bo'lgan narsa bor. Kompleks sonlarni integerga yoki floatga o'zgartira olmaymiz. Bu mumkin emas. Integer bilan floatni kompleksga o'zgartirishimiz mumkin, lekin kompleks sonlarni butun son yoki qoldiqli songa aylantira olmaymiz. Shu narsani esda saqlaysizlar. Bu shu Pythonda yozilgan qoidasi. Hop. Nomerlarni ko'rdik. 3 xil nomerimiz bor ekan. Butun son, qoldiqli son, murakkab son, integer, float, kompleks. Hop, bularni ma'lumot turini o'zgartirish uchun mana o'zgaruvchi yaratilgandan keyin oldiga o'sha o'zgartirilishi kerak bo'lgan ma'lumot turini yozamiz. Masalan, float ga o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, float deb turib, caps ichiga o'zgartirilishi kerak bo'lgan o'zgaruvchini kiritib qo'ysak bo'ldi. Yana shu narsaga casting deyiladi. Ma'lumot turini almashtirish yoki o'zgartirish degani. Eng muhim narsa mana bu kompleks. Integer bilan floatni kompleks songa aylantirish mumkin, lekin kompleks sonni integer bilan floatga aylantirish mumkin emas. Shuni esda saqlasanglar bo'ldi. Bugungi darsga yetadi. Hammalarga rahmat.